Qosh ko'zlari boshqacha onam, gap so'zlari boshqacha onam. Boshqalarga o'xshamaydi hech, boshqalardan boshqacha onam. Bildirmaydi qayg'ularini, dildagi dard tuyg'ularini. O'xshashi yo'q kulgularini, boshqalardan boshqacha onam. Bog' yaratib qurigan kuldan olov yoqar, bir tutam kuldan. Iforini topmadim guldan, boshqalardan boshqacha onam. Yuragimdan olib dardimni, tushunadi ko'ngil qalbimni. Kechiradi hamma aybimni, boshqalardan boshqacha onam. Ko'zlarimga keng bu olam chiroyli, o'zimga o'xshaydi bolam chiroyli. Mendan ranjimang ey yoru do'stlarim, aslida hammadan onam chiroyli. Yig'lasam yig'lab, u kulsamda kulgan, meni yuragida jonida bilgan. Baxtim ko'rayin deb qaddi bukilgan, aslida hammadan onam chiroyli. Onam chiroyli, onam chiroyli, aslida hammadan onam chiroyli. Onam chiroyli, onam chiroyli, aslida hammadan onam chiroyli. Kelishimni zor kutishlari, tabassum qilganda marjon tishlari, aslida hammadan onam chiroyli. Meni suyolmaydi onamday hech kim, menga kuyolmaydi onamday hech kim. Bino qo'yolmaydi onamday hech kim, aslida hammadan onam chiroyli. Chiroyli, onam chiroyli, aslida hammadan onam chiroyli. Onam chiroyli, onam chiroyli, aslida hammadan onam chiroyli. Chiroyli, aslida hammadan onam chiroyli. Onam chiroyli, onam chiroyli, aslida hammadan onam chiroyli.
alaykum. Betakrar Allahning sohibi va sohibalari, bu xonadonning aziz mehmonlari, vaqt ko'rsatmasining go'zal malikasi Dilfuzaxon, tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Barcha yaqinlaringiz, barcha joni jigarlaringiz, boshingiz va farzandlaringiz baxtiga sog' bo'ling singlim. Mana bugun qutlug' xonadoningizga farzandlaringiz iltimosiga binoan tashrif buyurdik. Farzandlaringiz Temurbek, Farruxbek, kelin qizlaringiz Asalxon, Dildoraxon nomidan qudangiz Nodiraxon tabriklayapti. Shunaqa chiroyli sovg'alarni ravo ko'rgan barcha yaqinlaringizdan Alloh o'zi rozi bo'lsin. Xonadoningizga tashrif buyurib kelgan xudo xolajonlarimizni, jigarlaringizni hech qachon qatorlardan xato bo'lmanglar. Doim mehr oqibatli bo'lib shunaqa izlashib yuringlar bir-biringlar bilan. Tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin sizni. Musofir yurtda mehnat qilib yurgan boshingiz baxtiga sog' bo'ling. Hamma musofirlarni qatorida Allohimning panohida bo'lsin, sog' salomat kelsin. Va sizga farzandlaringiz nomidan sog'inchli dilso'zlarimiz bor. Onajon, duolarda siylab tinmagan, sinovlarda aslo sinmagan, arazlarni sira bilmagan mehribonim, hech ko'rmang alam. Onajonim, o'zimni onam. Kulishingiz dardimga davo. Faqat baxtni ko'rasiz ravo. Omon qilsin joningiz Xudo. Siz bor go'zal tuyular olam. Onajonim, o'zimni onam. Tong sahardan nonlar yopganim, xasta bo'lsam bedor chopganim, xazinam siz tillo topganim, tanhoginam, bittaginam. Onajonim, o'zimni onam. Dasta gullar go'zalmas sizday, yuzlaringiz oy ruxsor yuzday. Bizday baxtli bormikan bizday? Tinglang bugun go'zal taronam. Onajonim, o'zimning onam. Borligingiz hayotimga zeb, nomlaringiz bayotimga zeb, qo'shiq aytay hoji onam deb, nurga to'lsin hovlimu xonam. Onajonim, o'zimni onam. Farzandlar baxtiga sog' bo'ling. Hamma onajonlarimizga shunaqa baxtli kunlar nasib qilsin. Sovg'alar qullug' bo'lsin. Dilfuzaxon, shunaqa sovg'ani kutdingizmi? Hayolingizga keluvdimi? Nima uchun uyda sizni saqlab o'tirishdi bular? Sizga bildirmasdan sizga surpriz qilishmoqchi bo'ldi. Hammalardan Alloh rozi bo'lsin. Xonadonga tashrif buyurgan aziz mehmonlar, xush kelibsizlar hammanglar. Yaxshi keldinglarmi? Davlat boshimdagi toj, kuy alanga yangrab xiroj. Davlat boshimdagi toj, kuy alanga yangrab xiroj.
kim bilmesiz görüşelim dedi pinhane. Vay bana yaptı, insanlarım kötü yaptı. Bunu bölenden girme, yapma yaptı. Vay bana yaptı, insanlarım kötü yaptı. Ben bölenden girme, şaşma gel. Aşkı bela, ilginden sen yine nara. Ama varma fakat benden dilim ağrı sen şuna kala. Ayak gözün şuna yürüme, ağzını cüda yaxşı göreme. Sen de emedin bağlarını, maksadını yaxşı bileme. Vay ben gebelenden gelme, şaşma gepini yapma yaptı. وإن كان مسك يراجل سيفون ما يدخل إنسان كلامنا يحسبه والله kuyubo yokmasa agar gaplarim unutdim mayli yaxshi Rahmat, sağ bo'linglar. Mana bugun Dilfuzaxonni shuni kuni sharofati bilan hammani ko'ngliga iliqlik, quvonch bag'ishlashga harakat qilyapmiz. Marhamat, davramiz markaziga turib olasiz. Hamma onamizni oldiga ikkala go'zal kelinchak qizimizni taklif qilamiz. Asalxon bilan Dildaraxon birga turib olasizlar onajonimiz bilan. Mana ikkita pahlavon o'g'ilni tarbiya qilib, voyaga yetkazib, xonadoningizga ikkita go'zal qizni, pariroy go'zallarni olib kelibsiz. Ilohim sizga qizdek bo'lib xizmat qilishsin. Duolaringizni olib, ikki dunyo saodatiga erishsin va qizlaringiz nomidan ham sizga dilizxorlarimiz bor. Onajon, o'g'il boqib boqolmadim demang bir qiz. Yaxshi kelin qaynonaga bo'ladiz. Mehr berib xuddi o'zim onamdeksiz. Bemalol so'z qotib qizim deyavering. Go'dak bo'lib kelgan edim siz tomonga, chiqmadim hech bilmasam ham bir yomonga. Armon bo'lsa qizim deyish bitta jonga, oyijonim, meni qizim deyavering. Ko'nglingizni olay qay yo'l bo'lsa topib, xizmatingiz qilay o'zim chopib. Qizim degan armoningiz qo'yay yopib, kim so'rasa o'zimni qizim deyavering. O'g'il boqib o'stirdingiz qilmayin kam, qizi bor uy bo'la olsa sizga malham, mana menda deyavering jonim bolam, kelin emas, meni qizim deyavering. Qizlaringiz baxtiga sog' bo'ling. Etak nevaralar ko'rib, mana shu xonadonda uzoq yillar baxtli hayot kechiringlar. Sog'lar qutlug' bo'lsin. Endi tabriklovchi so'zni xonadonning eng qadrli aziz mehmonlari, qudajonlarimiz Hanifaxon opa bilan Mahfuzaxon opalarga so'z beramiz. Hamisha bollarning arkasidan yaxshilik kunlar ko'rsin Parvardigorim. Shu bollarga Xudoy kuch, qudrat, quvvat berib, ota hojona bo'lsin xudojonlarimiz. Kelinlarim huzurini ko'rsin, bollarning huzurini ko'rsin. Hamisha yaxshiliklarni silay yursin. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar, mezbonlar. Mana bugun qizim bir zamondan tug'ilgan kun ekan. Shunaqa gaplar yuzlaridan minglarini so'yib boraman. Umringizni qisqa ulug' bo'lsin. Bolalaringga bosh bo'lsin. Ukamni qo'shaqarim. Nevaralar baxtli charchamay, chiroyli bo'l. Erda oldi, oila bo'l. Odamlar hurmat qiladi, izzat qiladi. Nevaralar, bolalar baxtli charchamay yuringlar. Allohim umring uzun, rizqing ulug' bo'lsin. Doim bir-birimizni sog'inib, chiroyli bo'l. Ko'chada ko'rganda ham, qayerda ko'rsa ham, voy deb gaplashib ko'rishib, o'ynab yuradi. Hammamiz sog' bo'laylik, salomat bo'laylik. Assalomu alaykum. Xonadagi tashrif buyurgan mehmonlar, xonadonda a'zolari. Allohim mana shunday chiroyli kunlarda guvoh bo'lib turib bizga doim mana shu Dilfuzaxonni tavallud ayyomlariga men bu kunni juda ulug' kun deb bilib, shunday yoshlardan ikki baravar, uch baravar ko'rishni tilayman. Allohim senga uzun umr, tugamas rizq nasib etar. Allohim
Asmiyan ko'shaqari mana shunday chiroyli kunlarda to'ylarda shu bolalarda qizlarda to'ylarda o'tirib duolar qilishlik sizlarga ham nasib qilsin. Allohim kelajakda shu bolalar top tutib sizlar chiroyli gapirlarda katta hojilarga jo'natib hoji ona hoji ota maqomlariga sazovor bo'lgan. Kelgan mehmonlarga xush kelsinlar, tanjolilar sog' bo'lsin. Hammamiz shunday yaxshilik kunlarda shu xonadonda to'planishlik nasib qilsin. Yana ko'p bor shunday yaxshi kunlaringda qatnashishlik qilamiz. Xush kelsinlar. Aytganingizga onajonlar marhamat, sovg'alarni topshirib olamiz. Kel ko'ksinga bosh qo'yib, hidla bolayin qo'yib, yo sen kel yo men bolayin, jonim hamma ishimni qo'yib, jonim man, sevadi jonim man, hayollaring kun bo'yi uxlatmaydi damani, jonim mani sevadi jonim mani, hayollaring kun bo'yi uxlatmaydi damani. Men seni har ko'rganda tugaydi so'z boyligim, senga sabr qilishdan, sog'inib talpinishdan yutqazaman mana, hay jonim mani sevadi jonim mani, hayollaring kun bo'yi uxlatmaydi damani. Qo'shiqlar bo'ldi oxim, sevganimni gunohim, qilma ilohim. Hay jonim mani sevadi jonim mani, hayollaring kun bo'yi uxlatmaydi mani, hayollaring kun bo'yi uxlatmaydi damani. Olasiz va bugungi shodiyoniga qimmatli vaqtlarni ayamasdan tashrif buyurgan barcha mehmonlarga minnatdorchilik bildiramiz. Ayol kishining uydan uzilib chiqib kelishini o'zi oson emas. Va tabrik uchun so'zni xolajonlarimizga beramiz. Nazokatxon opa, Naziraxon opa, Nargizaxon opalarga beramiz so'zni. Ungacha qizlarimiz shirinligimizni tayyorlab turasizlar. Keling xolajonlar. Shu opam tug'ilgan kuniga hamma ilohim podshoh bilan qo'sha qilsin, farzandlarni baxtiga umr uzun bo'lsin, rizqi bo'lsin, ilohim bolalari ham baxti butun bo'lsin, kelinlari ham kelin emas qiz bo'lsin, eng yomon kun shunaqa o'tsin, hojilarga obrasin farzandlari, xudoyim nima yaxshi kun bo'lsa farzandlarni orqasidan ko'rsin, yomon kun hech ham ko'rmasin, faqat yaxshi kunlarni ko'rsin, ilohim Allohdan so'rab qolsin. Assalomu alaykum. Shu ijazat xonadonda xush kelibsizlar. Shu ijazatning tug'ilgan kuni Xudoyim bunaqa yoshlarni ko'pini ko'rsin, bolalarni hamasini ko'rsin. Allohim martabasini bularni ulug' qilsin. Podshoh bilan qo'sha qarib shu o'ka bolasini orzu hamasini ko'rib yashasin. Keling.
endi sağan qanday qo'sib aytaman aytaman ovulimga borib kunda qaytaman topolmadim nega seni shu uydaman endi sağan qanday qo'sib aytaman aytaman Kayda yurdum, unuttun mu? Bilamadım, nege geldin aytkanına. Duramadım, duralmadım. Ay dayım ay canım ay canım ay baram sağan arbalı. Ay dayım ay canım ay canım ay baram sağan arbalı. Toy toy toylar olsun deyip, ömrüme şerik olsun deyip, yüreğime batkan canı çatkan can. Shunday kun sohibasiga farzandlarni bor mehr muhabbat qo'shib tayyorlagan shirinligimiz bor. Mana shirinlikni taqdim etamiz. Markazga turib olasiz, marhamat. Jigarlar bilan turasizlar, yana ham yaxshi. O'tinglar birgalashib. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy. Sovg'alar qulluq bo'lsin. Mana juda ham chiroyli ko'tarik kayfiyatda o'tyapti bayramimiz. Bu kun Xudo xolisa hayotida eng yorqin, go'zal xotiralarga boy kun sifatida uzoq yillar saqlanib qoladi. Yuzga kirganingizda ham mana shu qatorimizga hammamiz kelib nishonlaylik. Hoji onalarimiz ham, opajonlarimiz hammalar bor bo'ylar shu paytda ham. Shunaqa baxtli kunlar hammamizga nasib qilsin. Shunday kun yana bir bor muborak bo'lsin. Endi tabrik uchun so'zni farzandlarga, nevaralarga beramiz, jiyanlarga beramiz. Kelinglar. Onajonim bilan bir ko'ring, bunaqa yoshga bir ko'ring. Ilohim yuz yoshlarda ham birga nishonlaylik. Har doim sog' salomat bo'ling baxtingizga. Siz yaxshi ko'ring. Bugun sizlarga bunaqa yoshlarda ko'p ko'ring. Sog' salomat bo'linglar baxtingizga. Rahmat, baxtinglarga bor bo'lsin, sog' bo'lsin ota-onalar. Kızlar da bana şurada, masaya
Rahmat, sog' bo'linglar. Endi Buzoxonni qo'shnilari Mayson opa, Nazir opa, Mo'tabarxonaya, otajonlarimiz kelinglar. Chinaraxon. Kelinglar, taklif qilasizlar. Menga berilgan ma'lumotlarga qarab aytyapman, kelarasizlar. Eja singillar ekan, kelinglar. Shu xoladan gavna chiroyli. To'yda esirda turgan joyga xush kelsinlar, mehmonlar, xudolar, eja singillar, hammaga. Shu sababchisi deb qolsin ekan. Singlim Allohim uzoq umr ko'r. Bunaqa 50 yoshdan yana ikkitasini ko'rsam ham. Bunga ukam men qo'shib qaradim. Kızmak çok toy boldarına, kızmak çok toy kelimlerde aldı. Şular ham baxtılı olsun, taxtılı olsun, oğulluq, kızlık olsun, nevrelik olsun. Hamisha kelinlerin kızday bolup, kızday görüp, seni onaday görüp, baxtli bolup, chiroyli, baxtli oila bolup yaşayırlar. Qo'ni qo'shni, eli yurt, mahallaga o'rnak bo'linglar. Allohim nima maqsad qilsangiz maqsadlarga yetinglar. Onlarına tapmanlar yaxshi kunlar bo'lsin. Bu xonadonlarda faqat tug'ilgan kunlar, to'ylar, beshik to'ylar, sunnat to'ylar bo'lish har doim Ilohim nasib qilsin. Hammaga qilsin. Assalomu alaykum. Ushbu fayzli xonadonning aziz mehmonlari. Xushkelibsizlar. Mana bugun shunday muborak kunda sababchisi jiyamiz Tanjoni sog' bo'lsin, umringiz sizga Alloh baraka bersin, yuzlaringiz yorug' bo'lsin hamisha. Akam bilan qo'sha qaring. Ukalarim, singillarimiz baxtli, omadli, serfarzand, serdavat bo'lsin. Sizga bitta mikrofonni taqdim. Shaqaday suvni bo'ylasin, suv chachibay kechga o'ylasin. Oyunga geçke koybasan Elatsamay senin işinin Sıktanamay yappak dişini Aylandık gitsin başkalara kini Asfalttan ay bassan izini Olulmay kolun boynuma Çatasına yerim koynumda Gitsin düşeken aycine Oşol düşay beni soydu da cine, soydu da cine Esimden ay yetme koydu da Rahmet, salamat bolinglar. Tabrikni eng zo'ri bo'ldi. Xudo xolsa butun dunyo ko'radi endi sizni.
sovg'amiz bor. Atay siz uchun Rossiyadan jo'natib bergan mana shu sovg'ani qabul qilib olasiz. Hammamiz olqishlab turamiz. Sana yok demem, aşkla biraz göremem oylar, ben sana. Aziz opa-singillar, onajonlar, bugun Dilfuzaxonni Shukrona kunini juda katta ko'tarinki kayfiyatda o'tkazdik. Hayotimizni yana bir sahifasi ajoyib lahzalarni bitdi mana. Qalbimizda bahor, hayolimizda go'zallik, ruhimizda yorug'lik, niyatimizda ezgulik, qo'limizda kitob, o'zimizda tafakkur bor bo'lsin. Hammangizga bugungi kun muborak bo'lsin. Chin dunyodagi uyimiz hashamatli bo'lsin. Qur'on bilan o'ralgan, salovatlar bilan yasatilgan, chiroyli amallarimiz bilan to'ldirilgan bo'lsin. Bugungi kun uzoq yillar davomida xotirangizda eng go'zal kun sifatida muhrlanib qolsin. Endi shunaqa chiroyli sovg'alar uchun, tabrik uchun farzandlarga bitta minnatdorchilik bildirib qo'yasiz. Avvalambor mana shu xonadonimizga xush kelibsizlar. Qudalar bizni siylab kelibdi. Hammasiga rahmat. Avvalo mana singillarim, mana shu bolalarimga ham juda xursandman. Mana shunaqa bolalar. Umrlar uzun bo'lsin-da. Ikkita bo'lsa ham 20 taga tatiydigan bolalaringiz bor. Allohga shukr. Rahmat. 10 tadan 20 tadan nevaralar ko'rsin. Bolalarım mana shu qizlarlar bilan qo'shib qolsin, qizlarim bilan. Qizlarimga ham rahmat. Bolalarimga ham omadini bersin. Quvonch ko'z yoshlar. Sizlarga ham rahmat. Kelganinglarga hammaga rahmat. Sog' bo'ling, bu xudo xohlasa boshlanishi. Eng oddiysi bu. Bundan ham zo'r sovg'alar qilishga o'g'il qizlarga Allohim qodir qilsin. Sog' bo'linglar. Azizlar bilan onamga sovg'alar, hasijatkorlari birga bo'ldik. Yana yaxshi kunlarda uchrashguncha omon bo'linglar.